Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, hurmatli ota-onalar. Sizlar bilan yangi o'quv yilida yana bir bor ko'rishib turganimdan juda xursandman. 3-sinf o'qish darsi. Marhamat, ekran yoniga yaqinroq keling. Bugun biz sizlar bilan yangi mavzu o'qish fanidan yangi o'yi Hamidulla Murodov qalamiga mansub. Aziz bolajonlar, agar siz yodingizda bo'lsa, avvalgi darslarni bir takrorlab olsak, mustaqil topshiriq yodingizdami? Unda keling, ana shu mustaqil topshiriqni bir sizlar bilan tekshirib olsak. Yodingizda bo'lsa, 1-sentyabr o'lkamiz uchun juda katta quvonchli kun edi. Uning shiori yodingizda bormi? To'g'ri, sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim. Yodingizda bor ekan bo'lsa, keling sizlar bilan avvalgi mavzularni ham esga olsak. Bu yurtim jamoala deb nomlanar edi. Yodingizda bor aziz bolajonlar. Bu mavzuyimizda kimning qalamiga mansubligi ham esingizda bo'lsa kerak, a? Bu ha mashhur yozuvchi Dilshod Rajab qalamiga mansub yurtim jamoala edi. Keling, shu she'rni bir yodga olsak. She'rda nomlari qayd etilgan shaharlar haqida nimalarni bilib oldingiz? Bor beringa, sizga quyidagi savolga javoblarni faqatgina she'rdan topish mumkin. Agarda siz she'rni ifodali qilib o'qib, yod olgan bo'lsangiz, siz mana javob topa olasiz. Aziz bolajonlar, ushbu savolga biz sizlar bilan birgalashib javobni topa olsak. Marhamat, diyorimizni lavhalari, qanday shaharlar haqida suhbatlashganimiz va she'rdan qanday shaharlar O'zbekistonda borligini bilib olgan edik. Jizzax. Surxondaryo. Sizga she'rda quyidagi misralar yangragan edi. Yurtimizni aylandik, maqtovga so'z ayladik, sayladik. Toshkent asli bosh shahar, bag'ri nur, quyosh shahar. Toshkent shahrini quyoshga o'xshatilgan ekan, a? Ana shuning uchun ham quyosh rasmini men sizlarga ko'rsatdim. Demak, biz quyoshni ko'rib, uni issiqligini, bag'ri kengligini ko'rgan zahoti uni qaysi shaharga o'xshatar ekanmiz? Ha, Toshkent shahriga o'xshatilar ekan, a? Ana endi bog' rog'larga boy, juda ham go'zal bog'u bo'ston. Bu shahar yodingizda bo'lsa kerak, a? Bu shahar to'ppa-to'g'ri Gulistonim, ya'ni Sirdaryo hamda Jizzax shaharlari ekan. Ana endi darsligingizda shunday bir misralar kelgan. Maydonlarda mart kelgan Qashqadaryo Surxonim. Bu qaysi shahar ekan? Qashqadaryo hamda Surxondaryo. Ekranda ham martlar ko'z oldingizga kelgan zahoti qaysi shaharlar ko'z oldingizga kelganini bilib oldingizmi? Barakalla. Yana qanday shaharlar bor edi bu she'rda? Samarqand, Buxoro, Xorazm, Qoraqalpog'iston. To'g'ri, Navoiy shaharlari ham bor edi. Siz she'rga diqqat bilan qaragan bo'lsangiz, har bir shaharga o'zgacha bir ta'rif berilgan. Keling, sizlar bilan bir shaharga e'tiborimizni qaratsak. Yerda Nuroniy Samarqandim, yer yuzining sayqali g'urur qo'shar ko'ksiga Temur bobom haykali deyilgan ekan. Haqiqatdan ham Amir Temur bobomizning haykallari bu yerda ko'rki yoyib turmoqda. Insonlar esa ularni ziyorat etishmoqda. Bu qadimiy nuroniy shahar Samarqand ekan. Samarqand bu O'zbekistonning eng durdona shaharlaridan biri ekan. Ana endi ilm uyi Buxoro, har toshi hikmat ma'no, Xorazmning savlati san'atiga tasanno. Demak, bu yerda Buxoro shahrini ilm maskaniga, ya'ni buyuk inson aylangan.
Yodingizda bormidi qanday insonlar yetishib chiqqani? Buyuk Abu Ali ibn Sino, Buxoriylar mana shu yurtdan yetishib chiqishgan. Shuning uchun ham Buxoro viloyatini butun dunyo ilm maskani deb atar ekan. Yana she'rimizda san'ati butun dunyoga yoyilgan, uning san'ati orqali butun dunyo uni Xorazm viloyati haqida ham so'z boradi. Diqqat qilinga, bizning go'zal viloyatlarimiz, go'zal shaharlarimiz haqida juda ko'p ma'lumotlar qisqagina satrlarda bayon etilgan ekan. Yana shunday bir misralar bor. Qoshi qora, qalbi oq. Qadrdon qora qalpoq. Ha, bizning yurtda Qoraqalpog'iston avtonom respublikasi ham mavjud. Slaydda ko'rinib turgan rasmlar esa Qoraqalpog'iston respublikasiga tegishli. Ana endi bizda shunday bir go'zal bir viloyatlar bor. U juda ham boy viloyatlardan biri Navoiy viloyati va Navoiy shahri haqida ekan. Navoiy viloyati eng katta viloyatlardan biri, lekin aholisi jihatdan juda ham kam. Shunga qaramay, Navoiy viloyati eng boy deyishining sababi uning yeridan nimalar qazib olinar ekan? Ha, oltin qazib olinar ekan. Shuning uchun ham she'rda Navoiy viloyatini nima deyilgan qarang-chi? Oltin berar bu tuproq deyilgan. Qarang, shu ikki qator so'z bilan Navoiyning qanchalar naqadar boy viloyat ekanligini bilib olishingiz mumkin. Ana endi diqqat qiling, shoxi gulim. Biz shoxdagi gulni hammadan ko'ra yuqori qilib baholanishini ko'rib turibmiz she'rda. Ya'ni tasvirlashda uchta viloyat gul shaharlari deya nomlangan. U qaysi shaharlar ekan? To'g'ri, Namangan, Farg'ona hamda Andijon shaharlari viloyatlari tasvirlangan ekan. Aslida O'zbekiston shu qadar go'zal, uning shaharlari ham go'zal, lekin uni shoxdagi gul kabi tasvirlagan shoir mana shu shaharlarni bejizga bunday atamagan. Qarang, Farg'onani u qanday go'zalligini tasvirlagan. Uning so'lim bog'lari, Andijonni qarang, yangi bir qad ko'targan imoratlar kabi go'zal. Bu Namangan viloyati. Bekorga ham aslida qadimdan Namangan gul shaharlashmagan. Chunki u yerda yetishtiriladigan minglab gullar butun O'zbekistonni dunyoga tanitgan. Aziz o'quvchilar, siz she'rdan qanday taassurot olgan bo'lsangiz, ushbu taassurotlaringizni ota-onalaringiz galashib, ham fikr bo'ldingizmi? Ularga shu she'rdan butun O'zbekistonning barcha shaharlari haqida qisqa bo'lsa-da ma'lumotlarni ola olganligingizni aytdingizmi? O'ylaymanki, sizda bu she'r chuqur taassurot qoldirdi va siz bu she'rni doim tayyor turasiz degan umiddaman. Ustozingizga ham onlayn orqali yuborgansiz. Unday bo'lsa, keling sizlar bilan yangi mavzu haqida suhbatlashsak. Boya darsning boshida aytganimdek, yangi mavzuimiz yangi uy deb nomlanadi. Keling, avval shu haqida qisqagina bir gapirib, yangi uy. Siz ko'z oldingizga yangi uy haqida bir tasavvurga keltiring. Hatto qushlar ham in quradilar, o'zlarining farzandlari, qushchalari, mittigina jajji bolaponlari uchun. Hattoki kichkinagina qushcha tumshuqlarida cho'plarni yig'ib, inlar quradi va u inlarda polaponlarni voyaga yetkazadi. Hattoki kichkinagina asalari ham loylardan in quradi. Yerda farzandlari va butun bir oilasi bilan yashay boshlaydi. Xuddi shunday insonlar ham yangi uy quradi va uylarda baxtli hayot kechirishadi. Bu ham yangi uy haqidagi hikoya ekan. Qo'lingizga darsliklaringizni olib, men bilan birgalikda tinglang. O'qish darsligimizdagi 6-sahifani ochib olamiz. Men ushbu sahifadagi hikoyani sizlar bilan birgalikda o'qiyman. Darsliklaringizni olib, meni diqqat bilan tinglang. Yangi uy, Hamidulla Murodov. Hikoya. Qishlog'imiz chekkasidagi eski bog' o'rnida g'ishtli, chiroyli uylar quriladigan bo'libdi. Bu gapni sinfdoshimiz Xurshidbek topib keldi. O'rtoq bir pasta uni o'rab olishdi.
qanaqa uylar deding? Kimlar qurar ekan? Kimlar turadi yangi uylarda? Kim quradi demay, quradiganlar kim ekan deb so'ranglar. Bilasizmi ular kim? Sinfga kirib kelgan ustozlari Orif aka bolalarning savollariga javob bilan murojaat qildi. Bilmay turibmiz-da ustoz, bila olmay turibmiz. Unda gapimni yaxshilab eshitib olinglar. Bu quriladigan uylar qishlog'imizning uyga ehtiyoji bor oilalarga ekan. Qurilayotgan uylar siz u bizniki. Endi kimning bo'sh vaqti bo'lsa, o'qishdan keyin yordamga chiqsin. Quruvchilarga g'isht, qum, tuproq yetkazib turishda baholi qudrat yordam berasizlar. Shu kunni darsdan keyin Xurshidbek ko'chasidagi o'rtoqlari bilan qurilish bo'layotgan joyga borishdi. Bolalarni ko'rib, Bunyodbek amaki xursand bo'ldilar. Sizlarni o'zim yordamga chaqirmoqchi bo'lib turgandim dedilar. Yaxshiyam o'zingiz kelib qoldingiz. Endi gap shu, uylar qishloqniki demak, sizlarniki ham. Shunday ekan, ustalarimizga qum, tuproq tashib berib tursangiz xursand bo'lardik. Yordam beramiz. Yoz tugamay, yangi uylar qad rostlab bir chekkadan bita boshladi. Uyning egalari ko'chib kela boshladi. Hafta o'qigan ham edik. Bir kuni Xurshidbekning dadasi Bunyodbek amaki oila a'zolariga quvonchli xabarni aytdi. Mana sizlar bilan birga ko'rib turibmizki, yangi uylar bitibdi. Va qishloqdagi ko'p yosh oilalar, uyga ehtiyoji bor oilalar mana shu yangi uylarga ko'chib o'tishibdi. Qarang, naqadar go'zal. Avval tashlandiq, hech kimga keraksiz bo'lgan eski bog'larni qanday go'zal bir manzara tasvirlandi. Ya'ni u yerda go'zal uylar barpo etildi. Haqiqatan ham davlatimiz tomonidan bunday yuritilayotgan siyosat har bir oila uchun go'zal bir shinam uyga kirib borganda juda katta bir quvonch ato etdi. Mana ko'rib turibsizki, ekranda slaydlar orqali sizlarga yosh oilalarga berilgan uylar tasvirlangan. Haqiqatan ham Xurshidbek juda xursand edi. Ana endi keling sizlar bilan bir daraxt chizsak. Daftarlaringizni ochib, daraxt chizing. Va chizgan daraxtingizga vatan so'zini eng pastiga yozing, ya'ni asos qismiga. So'ng u yerga o'zingiz bilgan eng chiroyli so'zlarni boshlab yozing-chi. U shoxlarida shunday so'zlar aks etsinki, mana shu hikoyadan olgan taassurotingiz asqotsin. Qani, bir qarang-chi, men nimalar yozibman? Bu yerda sizlar mening daraxtimda vatan, mahalla, oila, maktab, do'stlar, qarindoshlar, bog'lar va bir qancha so'zlarni yozishimiz mumkin. Chunki biz sizni juda sevamiz va bizga keltirganimizda bundan-da ko'p so'zlar yodimizga kela boshlaydi. Demak, bugungi chizgan daraxtingiz shu qadar ko'p so'zlar bilan boyisinki, daftaringizni ko'rganda ozingiz, ota-onangiz juda xursand bo'litsin. Bolajonim, sen vatanni shu qadar sevasanmi? Seni topgan so'zlaring menga juda yoqdi deysin. Yozib ola oldingizmi? Balki siz bundan-da ko'p so'zlarni topgandirsiz. Ana endi keling sizlar bugungi o'qigan hikoyamiz haqida biroz suhbatlashsak. Hikoya qahramonlari kimlar edi? Keling, hikoya qahramonlarini bir yodga olsak. U bola ismi nima edi? Xurshidbek. U kim edi? U o'quvchi edi. Haqiqatan ham Xurshidbek maktab o'quvchisi edi. U maktabga keldi va o'quvchi sinfda o'qiydigan kakajon o'quvchilarning ustozi edi. Bunyodbek
Bu inson Xurshidbekning dadasi. U inson qurilishda, yangi uylar qurilishida ishlayotgan ishchi hamda Xurshidbekning yangi uyini hamma ham xohlaydi. Hamma ham uyini go'zal bo'lishini va unga mehmonlar chaqirib, u yerda chiroyli tadbirlar o'tkazishini xohlaydi. Eng shinam, eng go'zal, eng qadrdon maskan uy bo'ladi. Chunki u yerda o'z oilangiz bo'ladi. To'g'rimi bolajonlar? Endi diqqatingizni mustaqil topshiriqqa qaratsangiz. Mustaqil topshiriq. Biz sizlar bilan bugun darsligimizdagi yangi uy hikoyasini o'qidik. Undagi qahramonlarni va mana shu hikoyadagi haqiqiy bir vatanni ko'ra oldik. Haqiqatda vatan o'z xonadonimizdan, o'z yurtimizdan boshlanadi. To'g'rimi? Vatan haqida tushunchalarimizni daftarlarimizga yozdik. To'g'rimi? Biz bugungi mustaqil topshirig'imiz shundan iboratki, 8-betdagi sizlar uchun berilgan savollar bor. Ana shu savollarga javob topib, daftarga yozing. Va albatta, matnni shunday o'qingki, uni mag'zini chaqib, kattalarga chiroyli qilib, qayta hikoya qilib bering. Shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Omon bo'ling aziz o'quvchilar. EduMarket onlayn olimpiada, Xalq ta'lim vazirligi, innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi, Allo Finance hamda GameZell hamkorligida EduMarket interaktiv virtual ta'lim dasturining onlayn olimpiadasini o'tkazishni e'lon qiladi. Olimpiada 6-iyul kuni maktab o'quvchilari orasida start olib, 4 hafta davomida Android va iOS platformalari foydalanuvchilari orasida bo'lib o'tadi. Olimpiadada ishtirok eting va ingizni kirding va ishtirok etishni boshlang. Eslatib o'tamiz. Faqatgina ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilargina qatnasha oladilar. G'oliblar onlayn tarzda e'lon qilinadi. Ro'yxatdan o'tayotganingizda aloqa uchun telefon raqamingizni kiritishni unutmang. Assalomu alaykum, mening jajji Zukko o'quvchilarim. Sog'lommisiz? Bugun darsga tayyormisiz? 3-sinf ona tili darsi. Darsliklaringiz, o'quv qurollaringizni jamlab, ekran yoniga yaqinroq keling. Keling, sizlar bilan avvalambor avvalgi mavzularni bir takrorlasak. Yodingizda bo'lsa, aslida sizlarga matn mavzusi edi. Siz mana shu matn mavzusini yaxshi o'rganib olgansiz. Lekin hozir sizlar bilan bir ishni bajaramiz. Qarang, ekranda qanday yozuv chiqdi? Rasmli diktant. Bugun biz sizlar bilan rasmli diktant o'tkazamiz. Chunki bu bizning mantiqiy fikrlashimizga va husnixat bilan yozishimizga, topshiriqlarni bajara olishimizga juda ham kerak. Keling, sizlarga ularni ko'rsataman. Ekranda turli xil, go'zal gullar tasvirlangan. O'zbekiston gulchaman, men gullar uchaman. Gullar insonning kayfiyatini ko'taradi. Sizning ham kayfiyatingiz ko'tarilgani rost. Siz qo'lingizga, yoningizga daftarlaringizni olib, chiroyli o'tirib olib, quyidagi gullarga qarab, ularning nomlarini bir chekkadan virgul qo'yib yoza boshlang. Birinchi so'zni albatta bosh harf bilan, keyingilarini tartib bilan, kichik harf bilan yozasiz. Boshlang. Gullarning nomi yodingizga tushyaptimi? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, lola, atirgul, nargiz, lola qizg'aldoq, chinni gul, karnay gul. Fonetik tahlil. Ayrim ustozlar sizlarga tovush tahlili deb ham o'rgatishgan. Keling, tanlab olamiz. Lola so'zini fonetik tahlil qilamiz. Diqqat qiling. Lola.
to'rtta tovush, to'rtta harf, ikkita bo'g'in. Birinchi bo'g'in ochiq bo'g'in, ikkinchi bo'g'in yopiq bo'g'in, ikkita unli tovush o, a, ikkita undosh tovush l, l, ikkita jarangli undosh tovush l, l. Diqqat qiling. Siz lola so'zi tanligini bilardingiz. Ko'pincha ushbu so'zlarni yozayotganingizda bo'g'inlarni yozayotgan, ya'ni ochiq bo'g'in, yopiq bo'g'in deyotganingizda nima der edingiz? Chiziqchalar chizar edingiz. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan yozdik. Keyingi darsda ochiq, yopiq bo'g'inlarni chiziqchalar bilan belgilab ketamiz. Tushunarli-a? Keling endi sizlar bilan mustaqil topshiriqni nazoratini o'tkazsak. Uyga sizlarga matematika darsida degan matnni mustaqil ravishda tuzishga berilgan edi. U 10-mashq edi. Siz qanday matn tuzgansiz bilmadim-u, lekin men matematika darsini juda sevaman. Chunki bu aniq fan. Unda hech qanday yolg'on bo'lmaydi. Sonlar aniq ko'rsatiladi. Ana endi men tuzgan matnni bir eshitsangiz, chunki men sizlarning matningizni ko'rmayman-da. Matematika darsida ustozimiz bizga matematika darsida qo'shish amalining hadlari haqida tushuntirdilar. Qo'shish amalining yana bir muhim qonuniyatini bilib oldik. Qo'shiluvchilarning o'rni o'zgargani bilan natija o'zgarmaydi. Darsda masala, misollarni zo'r qiziqish bilan yechdik. Bugun matematika darsi juda qiziqarli o'tdi. Bu men tuzgan matn. Bolajonlar, sizlar ham matematika fan men nutq so'zlay versam de, u hech qayerda yozilmasa nima bo'ladi? Men yozga aylandi. Matnga aylandi. Ana endi matnim bor. Agar gaplari bir tog'da bo'lsa, o'zaro bog'lanmasa, u matn bo'lmaydi, bolajonlar. Bu yerda mazmun bo'lishi kerak ekan. Demak, mening matnimda nima bo'libdi? Mazmun hosil bo'libdi. Mazmun jihatdan bog'langan gaplar esa u ham matn deylar ekan. U nimalardan tuzilar ekan? Yo'q, so'zlardan emas, adashdingiz. U gaplardan tuzilar ekan. Demak, bolajonlar, bu qoidani siz avvalgida hatto avvalgi sinflarda ham bilgansiz. Endi qiziqarli bugun yangi qoida ham bor ekan. Mana qarang, qalam qanchalik xursand bo'lib ketdi. Matn. Matnda gaplar mazmun jihatdan bog'lanadi. Matnga sarlavha topish ham mumkin. Demak, biz uyda yozgan matnimizga sarlavha matematika darsida deb qo'ydim. Siz balki undan-da qiziqarli sarlavhalar topgan bo'lishingiz mumkin. Ajoyib matematika, qiziqarli matematika, to'g'rimi? Shuning uchun ham matn deyilganda unda gaplar mazmun jihatdan bog'lanishi kerak va ular nima qilish kerak ekan? Albatta sarlavhaga ega bo'lishi kerak ekan. O'zingiz o'ylang. Uyingizda gazeta, jurnallar bormi? U yerda maqolalar bormi? Ularni matnlari bormi? Ana shu matnlarni sarlavhasi ham bormi? Demak, matn xuddi shu siz ko'rgan jurnallarda bor ekan. Diqqat qiling. Darsliklarimizni ochamiz. Yangi mavzuni o'rganamiz. Darsligimizda 11 mashq berilgan ekan. Uning quyidagi sharti bor ekan. O'qing. Matndagi gaplarning o'zaro bog'lanishiga e'tibor bering. Bilishim uchun avval nima qilishim kerak? Matnni o'qishim kerak. Diqqat bilan tinglang. Darsliklaringizni qo'lingizga olib, men bilan birga. Bir ayol savatda olma ko'tarib borardi. Savatdagi olmalardan biri yerga tushib qoldi. Buni sezmadi. Ayolning orqasidan kelayotgan bola olmani sekingina olib, cho'ntagiga soldi. Bola ayolning yonidan o'tib ketayotganida, ayol uni to'xtatib, savatdagi olmalardan birini unga uzatdi.
Bola olmani olmadi. Cho'ntagidagi olma olov bo'lib tanasini kuydirayotgandek bo'ldi. U cho'ntagidagi olmani olib, savatga tashladi va yugurib ketdi. Ayol hayron bo'lib uning orqasidan qarab qoldi. Bola uyiga qassa yig'ladi. Men sizlarga matnni o'qib berdim. Ana endi yana bir topshiriq bor ekan. Quyidagi topshiriqqa diqqat qiling. Nima deyilgan ekan? Bola uyiga kelib nega yig'ladi? Fikringizni 2-3 ta gap bilan yozma ifodalang. Keling, bolani yig'laganiga sabablarni bir qanchasini topsak. Men quyidagi sabablarni topdim, balki sizda ko'proqdir. Vijdoni qiynaldi. Qilgan ishidan u o'zini o'g'ridek his qildi. O'zidan kattaga behurmatlik qildi. Chunki u olmani shundoq savatga otib yugurib ketdi. U behurmatlik sanaladi. Uzr ham so'ramadi. Uzr, olmangiz tushib qolgan edi, deb uni desa bo'lardi-ku, lekin u unday demadi. Diqqat qiling. Men bolani qilgan ishini noto'g'ri deb ushbu mashqdagi hamma o'qiganlaringizdan bitta yoki ikkita yoki uchta gapdan o'zingiz xulosa chiqarib yozishingiz kerak ekan. Demak, qaysidir gapni xulosa qilib o'zingiz chiqarasiz. Meni xulosalarimni eshitdingiz, lekin men gap yozmadim. Men bolani nima uchun yig'laganini aniqladim xolos. Xulosa o'zingizdan. Bolajonlar, siz shu yerda matnni men bilan birga kuzatdingiz. Hamda tingladingiz. Matnda bolakayning nima uchun yig'lagani haqida bir o'ylab ko'rdingizmi? Ana shu joyini yaxshilab o'ylab, bir fikrga kelsangiz va meni fikrim bilan solishtirib ko'rasiz. Tushunarlimi? Ana endi sizlar bilan 12-chi mashqning berilishiga diqqatimizni qaratsak. Darsliklarimizni qo'limizga olib, 12-chi mashqning berilishini o'qiymiz. O'qing. Matndagi gaplarni o'zaro mazmun jihatdan bog'lanishiga diqqat qiling. Yana shu gap takrorlanyapti. Mazmuniga diqqat qiling deyilyapti. Men sizlarga matnni o'qib beraman. Diqqat bilan tinglang. Sinfimizdagi o'quvchilar bir-birlari bilan juda ahil. Ular yaxshi o'qiydilar. Tanaffus vaqtida qiziqarli o'yinlar. Sinfimiz o'g'il-qizlari yoqimtoy bolalar. Ular maktabni sevishadi. Kattalarni hurmat qilishadi. Qarang, sizlarga qanday ahil sinfdoshlar haqidagi hikoyani o'qib berdim. Sizni sinfingizdagi bolalar urushqoq, to'polonchi bo'lsa kerak, shuning uchun siz hayron qolyapsiz? Yo'qmi? To'g'ri. Sinfda hech kim urushmasligi, ahil bo'lishi kerak. Chunki siz o'zingizni yaxshi tutsangiz, ko'proq bilim olasiz, to'g'rimi? Ana endi sizlar bilan quyidagi topshiriqqa topshir. Shu mashq asosida sarlovhani qo'yib, matnni ko'chirishimiz kerak ekan. Daftarlaringizni olib, chiroyli o'tirib olib, darsligingizdan ushbu mashqni ko'chirib olasiz. Yana bitta topshiriq bor ekan. U juda qiziq. So'zlarga ma'nodosh so'zlar toping. Qani, avvalgi bir so'zni aytsam-da, siz unga bir ma'no topsangiz. Misol uchun quyosh. Quyosh so'ziga ma'nodosh so'z nima edi? O'ylab ko'ringchi. To'g'ri, oftob. Ana endi bu yerda ham xuddi shunday ma'nodosh so'zlar topishimiz kerak ekan. Ahil, aytishadi, ashula, sevishadi. O'ylab ko'ring. Sizga ushbu topshiriqni darsligingizda 12-chi mashqning tagida ko'rsatilgan. Siz ham daftaringizga ushbu so'zlarni yozib oling.
20, 10 va 10 sonlarning yig'indisi 40 ga teng. Keyingi qatorga qaraymiz. U yerda soyabon ko'targan bolakay u 10 son edi. Bitta soyabonimiz agarda 22 soni ma'lum bo'lsa, biz ana shu bitta soyabon ko'targan 10 ni ayirib olamiz. U esa 12 ga teng. Lekin soyabonlarimiz 4 ta ekan. Shuning uchun 12 ni 4 ga bo'lib, 3 sonini topib olamiz. Ikkitadan soyabonimiz 6 ga teng. 10, 6 va 6 sonlarning yig'indisi 22 ga teng. Eng oxiriga yetib keldik. Bu juda qiziq. Chunki eng oxirgi qatorda bo'lakan bormi? Yo'q albatta. Shuning uchun ham bitta kubikning soni ma'lum 20. 7 ni men qayerdan oldim? To'g'ri bolajonlar, chunki bitta soyabon 3 edi-ku. A soyabonli bolamiz esa 10 edi. 10 va 3 sonlarning ayirmasi esa 7. Demak, soyabonsiz bola bu 7 ga teng ekan. 7 va bitta soyabonning soni 3 edi. 7 va 3 sonlarning ko'paytmasi 21. 21 va 20 sonlarning yig'indisi esa 41 ga teng. Ana endi sizlar bilan uyga vazifa mustaqil topshirig'ini ko'rib chiqamiz. Sizlarga quyidagi misollar berilgan edi, lekin siz bu misollarni qanday yechishingiz kerak edi? Qulay usul bilan. Mana bu 6-misoldagi qo'shiluvchilar: x qo'shiluvchi, y qo'shiluvchi va z qo'shiluvchi. Men o'zimga qulay usulni topish uchun 20 va 80 o'nliklarga qaratdim. 520 sonidagi 2ta o'nlikka, 180 sonidagi diqqatimni qaratdim. Chunki bu 20 va 80 sonlarning yig'indisi 100 ga teng-ku. Shuning uchun ham 520 hamda 180 sonlarning yig'indisini birinchi topib oldim. So'ng unga 240 sonimni qo'shib oldim. O'zingiz bir o'ylab ko'ring-chi, 520 va 180 sonlarning yig'indisi nechiga teng? To'g'ri, u 700 ga teng. Endi 700 va 240 sonlarning yig'indisi esa to'g'ri 940 ga teng. Men bu misolni qulay usulda sizga ko'rsatdim. Qolgan misollarni ham xuddi shunday yechdingizmi? Qani bir tekshirib olingchi. Yettinchi masalani ham tekshirib olsak. Masalada bizda 890 nafar o'quvchi o'qishi ma'lum. Lekin bitirgan o'quvchilarimiz 80 nafar. Buning uchun biz qaysi amaldan foydalandik? To'g'ri, aziz bolajonlar, ayirish amalidan foydalandik. 810 nafar o'quvchi bu maktabda qolgan o'quvchilar. Lekin yana 1 sinfga 90 nafar o'quvchi qabul qilindi. Natijada esa 900 nafar o'quvchi maktabda hozirgi kunda o'qimoqda. Demak, javobga siz ham hozir 900 nafar o'quvchi o'qimoqda deb yozgan bo'lsangiz, uyga vazifani to'g'ri bajargansiz. Barakalla mening dono, zukko o'quvchilarim. Ana endi diqqatingizni darsligingizga qarating. Darslikda sizlarga 9-chi sahifasida birinchi misol tasvirlangan. Bu misolga biroz tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Tepadagi yozuvga bir diqqatingizni qarating. U yerda sondan yig'indi yoki ayirmani ayirish deb nomlanadi. Ana endi biz bir narsani yodga olsak. Albatta, agarda yodingizda bo'lsa, sonning yig'indisi deganda birinchi qo'shiluvchi, ikkinchi qo'shiluvchi hamda yig'indi bo'ladi. Diqqatingizni shu yerga qarating. Bu yerda ham yig'indini topish deyilgan. Demak, 120 va 50 sonlarning yig'indisi qavs ichida tasvirlangan. Qavs tashqarisida esa son 380 son tasvirlangan. Shuning uchun ham bu yerda yig'indidan sonni ayirish yoki sondan yig'indini ayirish degan ma'no kelib chiqmoqda. Yig'indi so'zi qayerdan kelganini tushundingizmi? Chunki bu yerda ikkita qo'shiluvchini yig'indisi aniqlanyapti. Ana endi sonni yozib oldik 380 va undan chiqqan yig'indini ayirdik 170 sonini ayirsak, natija 200 ekan. Ana endi o'ylab ko'ringchi, bu yerda natija 210. Lekin pastdagi misolda ham 210-ku, nima uchun bunday deb savol berishingiz mumkin. Ustozim adashdilarmikin deb. Yo'q, men adashmadim. Kitobda ham to'g'ri yozilgan. Lekin bu yerda bilasizmi qanday mo'jiza? Chunki bu matematik mo'jizada ifoda o'zgarmoqda, ya'ni qavs ichidagi yig'indi yo'q va qavsni o'zi ham ifodadadi, lekin ayro belgisi bor.
Bu sırni tushundingiz mi? Bu sır nimani anglatadi? Siz buni ketma-ketlikda bajarasiz. Hech qanday qavs bo'lmagandan keyin bir chetdan misol yechiladi. Ya'ni 380 va 120 sonlarning ayirmasi 260 ga teng, 260 va 50 sonlarning ayirmasi 210 ga teng. Farqni ko'ryapsizmi? Demak, tepadagi misolda biz avval qavs ichini bajarib qo'shish amalini ishladik, so'ng qavs tashqarisini yechdik. Ikkinchisi ketma-ketlikda bajardik. Shuning uchun ham bu yerda ikkita ayirish amali bo'lsa ham, natija bir xilni ko'rsatdi. Ko'ryapsizmi? Demak, mavzu iboratki, sondan yig'indi yoki ayirmani ayirishga e'tibor qarating deyilyapti. Endi pastdagi ayirmaga qaraymiz. Ayirma o'zi qayerdan bu so'z paydo bo'ldi? Kamayuvchi, ayriluvchi. Bundan chiqqan natija esa ayirma deb nomlanardi. Mana endi ayirma sondan ayrilyapti. Sonimiz 380, ayirmamiz esa 70. 380 va 70 sonlarning ayirmasi esa 310 ga teng. 380 va bu yerda qaraymiz. Pastida esa hech qanday qavs yo'q. Amallarda esa ikkinchi amalimiz qo'shishga o'zgardi, lekin natija esa 310 ni ko'rsatmoqda. Ko'ryapsizmi? Birgina qavs va birgina amalning o'zi ham ko'p narsani o'zgartirib yuborar ekan. Unday bo'lsa, sizlar bilan 3-chi masalani diqqat bilan o'qiymiz. Keling, hammangiz dastliklaringizni qo'lingizga oling. Xuddi men singari va men bilan birga kuzating. Do'konda tushgacha 130 ta, tushdan so'ng 250 ta muzqaymoq sotildi. Agar ertalab do'konga 400 ta muzqaymoq keltirilgan bo'lsa, nechta muzqaymoq qolgan? Voy, bu masala menga juda ham yoqdi. Sizga ham yoqdimi? Chunki u biz sevib iste'mol qiladigan muzqaymoq haqida ekan-a. Keling, shu muzqaymoqlarni yaxshi ko'rganimiz uchun ham masalani birgalashib yetsak. Qani, ko'ramiz siz qanchalar muzqaymoqni yaxshi ko'rar ekansiz. Qisqa shartda. Tushgacha 130 ta. Tushdan keyin 250 ta. Ertalab 400 ta keltirilgan. Qolgan noma'lum muzqaymoq. Mana biz qisqa shartini tuzdik. Lekin bizga ikkita savol kerak bo'layapti, chunki men qolgan muzqaymoqni topishim uchun nimaga e'tibor beraman? Bilasizmi, bolajonlar, men nimaga e'tibor beraman? Chunki men tushgacha va tushdan keyin degan so'zga e'tibor berdim, lekin bularning jami qanchaligini bilmayman. Shuning uchun ham jami deb noma'lum belgisini qo'ydim. Ana endi meni masalam necha usul bilan yechilar ekan? 2 yo'l bilan yechilar ekan-a? Diqqat qiling, yechish 130 va 250 sonlarning yig'indisi. To'g'ri, 380. Bu ha, tushgacha va tushdan keyin sotilgan muzqaymoqlarning soni. Endi 400 ta muzqaymoq u ertalab olib kelingan. Sotilgani esa 380 ta. Demak, do'konda biz sevgan muzqaymoqdan qancha qolibdi? 20 ta. Darrov chiqib sotib olishga ulgurarkansiz, hali 20 ta muzqaymog'imiz bor ekan do'konda. Demak, javob 20 ta muzqaymoq qolgan. Ana endi bolajonlar, quyidagi yechishni daftaringizga chiroyli qilib yozib oling. Sharti va yechishni to'g'ri yoza olsangiz, masalaning yechimi to'g'ri chiqadi. Quyidagi misolga diqqatimizni qaratamiz. Biz quyidagi misollarni yechishni ko'p marotaba ko'rganmiz. Bu necha uchta yuzlik, to'rtta o'nlik va beshta birlikdan iborat. Uni uchta o'nlik va to'rtta birlik bilan yig'indisini topib olishimiz kerak ekan. Endi bu sonni o'qiyman. 345 hamda 234 sonlarning yig'indisi 579 ga teng. O'qish oson. Yechish esa to'g'ri, yechish biroz bilim talab qiladi. Buning uchun men nimaga e'tibor beraman? Men har doim qo'shish amalini bajarishda quyidagi tartibga juda e'tibor beraman. Uning uchun keling, sizlar bilan 5-chi misoldagi birinchi sonlarning yig'indisi va bunda tushunish yanada osonroq bo'ladi.
Qanday sonni yozdim? 323 sonini yozdim. Soni 3 xonali son. Men unga 571 sonini qo'shmoqchiman. Diqqat qiling. Qo'shish amalida yuqorida kichik son, pastida esa katta son ishtirok etmoqda. Lekin buni farqi yo'q. Qo'shish amalida kichik son birinchi yozilsa ham bo'ladi. Yana diqqat qilamiz. Men ikkita sonni xuddi shunday, daftaringizga 5-misoldagi 1-sin amalni chiroyli qilib ko'chirib oling. U ham 3 xonali son. Unda ham 9 birlik, 7 o'nlik, 8 yuzlikdan iborat. 2-chi sonimga qaraymiz. U 435. Uning nimasini topar ekanman? To'g'ri, aziz bolajonlar, unda ayirish amalidan foydalanamiz. Diqqat qiling, unda ham avval birliklarni ayira olamiz. Natija 444ga teng ekan. Yozib olishga ulguryapsizmi? Barakalla. Ana endi quyidagi rasm asosida masalani yechishga ulgurasiz degan umiddaman. Bu masalaga o'zingiz mustaqil ravishda masala tuzib, uning yechimlarini topasiz. Bu sizlar uchun og'zaki mashq. Endi sizlar bilan bir mantiqiy topshiriqni yetsak. Duradgorda 9 ta yog'och taxta bor edi. U bir nechta taxtaning har birini 5 bo'lakka bo'lib araladi. Shunda taxtalar soni 33 taga yetdi. Nechta taxtani bo'laklarga bo'lib araladi. Aziz bolajonlar, shuning bilan bugungi darsimizdagi mustaqil topshiriqni bilib oladigan vaqtingiz ham yetib keldi. Mustaqil topshiriq. 10-chi sahifadagi 8-chi, 9-chi misollarni kattalar yordamida birgalikda shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tozalikka rioya qiling. Xayr bolajonlar.